Xullas, qizlarjonlar, bayram oldi zo'r-zo'r aksiyalar qilyapmiz sizlar uchun. 200 mingdan, 180 mingdan sotiladigan shunaqa asal sumkalarimizni chiroyli narxga chiqazib qo'ydik. Qaranglar, har xil выбор lar bor-da. O'zingizga yoqqanini tanlab olsanglar bo'ladi. Bunaqa variantlarimiz ham bor. Необычный ko'ryapsizlarmi? Tadam tadam. Mana buni qaranglar, Dior brendlari tushirilgan. Diorga Dior moslab, kiyim-kechakmi, oyoq kiyimi qilsanglar, вообще чётко turadi, qizlar. Knopkali ekan mana. Bu ham chiroyli. Xullas, bahor faslida sumkalarni ko'pchilik opa-singillarimizga kerak bo'ladi. U bu narsalarga moslab foydalanadigan bo'lsanglar, obrazinglarni yana ham ochib beradi. Ko'pchilik lentочкali sumkalarga ham qiziqadi. Mana ko'rasan, shunaqa lentочкali sumkalarimiz ham bor. И bunga bemalol daftar sig'adi. Ichida hamma sumkalarimizning ichida qo'shimcha ремешок lari ham bor. Shunaqa кошелёк larimiz ham bor, qaranglar.